Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Xo'p. Yana bir texnikamiz sotildi. 304 Fora brendiga tegishli mini traktorimiz. Mana akamiz o'zlari minib ketyapti. Kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Tovon оптом ga murojaat qilsanglar, чётко narxda yetkazib beramiz. Akamiz o'zi minib ketdilar. Hoji aka, mayli, sog' bo'ling, yaxshi yetib oling, xo'p, bo'pti. Xo'p. Kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, doim Dovon оптом sizlar bilan. Qanaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar, qo'ldan kelgancha Xitoydan olib kelib sizlarga beramiz. Har doimgidek 4x4 metr traktorimiz bor. Xo'p, bu yoq ham sotildi akamiz. Jizzaxdan kelgan ekan.